Atletico Madrid chopildimi? Julian Alvaresning goli inobatga olinmadi. Keling ko'rib chiqamiz nima bo'lganini. Real Madrid hamda Atletico Madrid o'yini o'z nihoyasiga yetdi va Wanda Metropolitanodagi o'yin asosiy vaqtda hal bo'lgani yo'q. Bu ikkala jamoalar penaltilar seriyasiga oladi. Penaltilar seriyasida Antonio Rudiger tufayli Real Madrid keyingi bosqichga o'z yo'llanmasini oladi. Ammo bu hammasi emas do'stlar. Julian Alvares, argentinalik yosh daho. Uni goli bekor qilindi. Hakam Shimon Manchinyak o'ylashi bo'yicha Julian Alvares gol tepayotgan paytda uni ikkala oyog'i ham koptokka tegib ketgan va shu tufayli gol inobatga olinmadi. Eng qiziq savol, do'stlar, siz nima deb o'ylaysizlar? Julian Alvaresning goli haqqoniy bekor qilindimi yoki bu yerda gol bormidi? Izohlar yozib ketamiz. Yana bir qiziqarli fakt. Mashhur Lionel Messi 2022-yildagi finalda xuddi shunaqa golni penaltidan realizatsiya qiladi va uni ikkala oyog'i ham tegib ketadi. Xuddi shu hakam Shimon Manchinyak shu golni inobatga oladi.